2, 3. Bitta ko'ramiz, qani aka? Gap yo'q, lekin shipaloq qilmadi, aka. Shipaloq qilmaydi. Baquvvatli javob beramiz. Javob berasiz. Sizlar o'zingiz ishlab chiqarasizlar, to'g'rimi? O'zimiz ishlab chiqaramiz. Ozgina ma'lumotini bering. Листовой vanna, Hop. 3 yil лист dan ishlab chiqaramiz. 10 Hop. yil garantiyamiz bor. Shahar bo'ylab 10 tadan oshiq bo'lsa, доставка ni ichida qilib beramiz. 10 tadan oshiq bo'lsa, доставка ichida qilib berasiz. Ichida qilib beramiz. O'zligi ishlab chiqarishyapti. Ko'ryapsizlarmi? O'zligi ishlab chiqaradi. Bozorda arzon olishingiz mumkin. И undan tashqari O'zbekiston bo'yicha kimni mana shunaqa vanna sotmoqchi bo'lsa, akalar nomerini yozib qoldiraman, aloqaga chiqasiz. Sifatini ko'rdinglar. Tomdan tashlasanglar ham shipaloq qilmaydi. Gap bo'lishi mumkin emas. Necha xil model, necha xili bor? 30 xil modelimiz bor. 30 xil modeli bor, a? Sifatiga 10 yil dedingiz, a? 10 yil Necha kilogacha garantiyamiz bor. ko'taradi, aka? 500 kilo, 600 kilo bemalol ko'taradi. Bemalol ko'taradi. Chiqsam bo'ladi, to'g'rimi? Bemalol, sakrab Sakrasam ko'rsam bo'ladi. Bitta ko'rsatib yuboring, olib kelib. A, Hech narsa negativlar qilmaydi. bo'ladi-yu. Краска si aniq rang o'zgarmasligicha. Краска sepilmaydi bu vannaga. Листовой Yo'q, vanna. Листовой da shunaqa bo'ladi. Shunaqa bo'ladi. Краска Gap umuman bo'lishi ishlatilmaydi. mumkin emas lekin. Ko'rdinglar, bittaga ham sotishadi, 10 taga ham sotishadi. Bittaga sal qimmat bo'ladi, оптом ga bo'lsa arzon bo'ladi. Egalar nomini yozib qoldirib, aloqaga chiqinglar. Mana obunachilarim uchun вообще zo'r narx qilib berishyapti.